Andijon viloyati hududida hamkorlikda olib borilgan tezkor tadbirlar davomida voyaga yetmagan shaxslarga noqonuniy diniy ta'lim berish bilan shug'ullanib kelayotgan shaxslarga nisbatan ma'muriy choralar ko'rilgan bo'lsa-da, ular tomonidan moddiy manfaatdorlik evaziga bu turdagi huquqbuzarliklarni takroran sodir etilishi jinoiy javobgarlikka sabab bo'ldi. Dastlabki lahamiz aynan shu to'g'risida. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlarning hamkorligida olib borilgan tezkor tadbirlar davomida joriy yilning yanvar oyida 1999-yilda tug'ilgan Buloqbosh tumanida yashovchi fuqaro o'zining yashash xonadonida bir guruh voyaga yetmagan shaxslarga noqonuniy diniy saboq berib kelayotganligi aniqlangan. Buni qarangki, ushbu shaxsga nisbatan ma'muriy jazo chorasi qo'llanilgan bo'lsa-da, o'zga tegishli xulosa chiqarmasdan takroran mazkur faoliyat bilan shug'ullanib kelayotganligi aniqlanib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Shuningdek, joriy yilning avgust oyida 1974-yilda tug'ilgan Andijon shahrida yashovchi shaxs o'zining yashash xonadonida moddiy manfaatdorlik evaziga Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlari hamda Toshkent shahridan kelgan jami 47 nafar shaxslarga noqonuniy diniy ta'lim berib kelayotganligi aniqlanib, ushbu fuqaroga nisbatan ham tegishli choralar ko'rilgan. Afsuski, mazkur shaxs ham o'zining noqonuniy xatti-harakatlardan tegishli xulosa chiqarmasdan takroran mazkur huquqbuzarlikni sodir etganligi uchun jinoiy javobgarlikka tortildi. Shu o'rinda O'zbekiston Respublikasida diniy bilim olaman degan, ilm o'rganaman degan fuqaroga hech qanday taqiq yo'q. O'z farzandingizda faqatgina maxsus ta'lim dargohlarida o'qitsangiz bas. Bu bilan siz uning kelajagiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz.